Avvalambor, assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Endi mana bu olmoshlar pronouns bo'yicha berilgan test savollarini tahlil qilib chiqsak, demak, birinchi savolimiz: Have you heard that a friend of went to Vietnam? Demak, a friend of degan ibora kelsa, demak, bu yerda otlashgan olmoshorning degandim, ya'ni mine, yours, his, hers, its'ga o'xshagan. Demak, bu degani bir do'stim, ya'ni do'stlarimdan biri degan ma'noni beradi va bu yerda ko'proq otlashgan, ya'ni possessive olmoshlarni haligi otlashgan shakli tushadi. O'shaning uchun to'g'ri javobimiz, demak, bizdan B bo'ladi. Bir do'stim Vietnamga ketganini eshitdingmi degan ma'noda olgani tushmaydi. Faqat mana shu a friend of mine degan iborada faqatgina mana shunaqa turdagi olmoshlar tushadi, xolos. İkinci savolimiz: That girl is that is a girl. Bu relative clause ekan, buni hali ko'p o'tib tugatganim yo'q. Bu o'sha qizki kimningki akasi bizni ko'rgani kelgan degan ma'noda. Bu yerda kimningki akasi, bu yerda ot turibdi. Otdan oldin whose degan ibora tushishi kerak, kimningki akasi. Mana bu yerda bizni ko'rgani kelgan, demak, to'ldiruvchi bizni degan ma'noda as beriladi, ya'ni bizni kesimdan keyin tushadi odatda. To'g'ri javobimiz B bo'ladi. Bu o'sha qizning akasi, bu o'sha bizni ko'rgani kelgan qizning akasi degan ma'noda tarjima qilinadi. Xo'p, men aytgandim, iloji bo'lsa ifli gaplar bilan any beringlar degandim. Mana if anyone has any questions bo'ladi, I will be pleased to answer them. Agar biror kishida birorta savol bo'lsa, любой savol bo'lsa, ularga javob berishdan juda ham mamnun bo'laman degan ma'noda. Demak, to'g'ri javob bizda B bo'ladi. Iloji bo'lsa aytdim, ifdan keyin any olinglar. 4-chi savolimiz, demak, I haven't read. Demak, bu yerda inkor gap turibdi. Inkor gapda bilasiz, yana inkor kelmaydi. O'shaning uchun A javobni, B javobni chiqarib tashlaymiz. Bizda any bo'ladi. Any of these books, but George has read some of them. Bo'ladi. Endi bu kitoblarni hech qaysini o'qiganim yo'q. But degani bu, demak, bu tomoni gap negativ degani, mana bu gap bir-biriga qarama-qarshi. But degan ammo degan zidlov bog'lovchisi, bu ikkita gapni bir-biriga qarama-qarshiligini bildiradi. Men umuman bironta kitob o'qiganim yo'q, lekin George ba'zilarini o'qib ekan degan ma'no. Demak, bizda C beriladi. To'g'ri javob. 5-chi savolimiz, demak, that pen isn't. Bu ruchka uniki emas yoki meniki emas degan ma'no bo'lishi kerak. Demak, bizda bu ruchka bu yerda nika degan olmoshdi, bu yerda hozir his beryapti va mine beryapti. Hozir ko'ramiz qaysi birligini. Mana bu yerda ham agar he qo'ysak bu yerda u yashil bo'lib qoladi. Demak, odamga nisbatan yashil berilgan, bitiruvchiga nisbatan beriladi. O'shaning uchun mana bu ruchka meniki emas, demak meniki yashil degan ma'noda mine, ikkalasi ham mine bo'lyapti. 6-chi savolimiz: She always thinks of boshqalarning, bu yerda ot turibdi, ko'ryapsiz. Demak, otdan oldin egalik ma'nosini beruvchi ning qo'shimchasi so'z kelishi kerak. So'z kelishi kerak. Demak, bu yerda o'z-o'zida ikkita bor ekan. Bu yerda ning qo'shimchasini bilasiz, apostrof beradi, to'g'rimi? Apostrof S, mana D bor va I bor. Endi mana bu enazir bo'lganda yana bitta odamning baxt degan ma'noda berish kerak. Bu yerda u har doim boshqalarning baxti haqida o'ylaydi degan ma'no berish kerak. Bizda I javobni olamiz, chunki yana bitta odamning baxti haqida degan gap ma'no mazmunga to'g'ri kelmaydi. 7-chi savolimiz, demak, was not a marriage that could last. Demak, bu yerda kesim kelyapti. Kesimdan oldin faqat bitta olmosh kelishi mumkin. U ham bo'lsa, odatda ikkita olmosh kelishi mumkin. Kishilik olmosh, men, sen, u, siz, biz, ular bo'lishi mumkin. Yoki otlashgan olmosh bo'lishi mumkin. Meniki, seniki, uniki. Bu yerda kishilik olmosh, men, sen degan olmoshlar yo'q. Hammasi egalik olmosh. Mening, uning, bizning va ularning degan to'ldiruvchi olmosh bor. Shunday ekan, theirs ularniki. Ularniki, demak, bu degani ularning turmushi degan ma'noda berilyapti. Ularniki u uzoq davom etadigan turmush emas edi degan ma'noda. D javob olamiz. Bu qaysi bir yilli variantida bordi bu savol? Xuddi shunga o'xshash. 8-chi savol: If this hat is no verb qo'yilgan, demak, hech qanaqa ot yo'q. Demak, bu yerda yana otlashgan olmosh kerak. Meniki, seniki kerak. Meniki, seniki, uniki. Demak, D javobda ours bor ekan, E javobda hers bor ekan, B javobda his ham bor ekan, C javobda mine ham bor ekan. If this hat, agar bu shlyapa misol uchun meniki malkaning, bitta menikini qo'yib ko'raylik, meniki bo'lganda edi, meniki desa, where have you put yours? Demak, o'zingnikini qayerga qo'yding degan ma'noda berilish kerak. Where have you put, bu yerda ham egaligi, bu yerda ham anovi kelish kerak, hali nima deydi.
Ha, bu yerda birozgina xatolik bor ekan, chunki bu yerga ham otlashgan olmos tushish kerak. Bu yerga ham odatda, lekin muammo shundaki, hozir ma'no jihatdan bizga faqat A javob to'g'ri keladi. Agar bu shlyapa seniki bo'lsa, bu yerda yours bo'lish kerak edi. Unda menikini qayerga qo'yding degan ma'noda A javob olinadi. Boshqa variantimiz yo'q hozir. Chunki bu ham yours degan ma'noda kelish kerak edi mana. Hop, mana bunu qo'ysak ham bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz qani. Mana agar bu shlyapa 12 bo'lsa, unda 12 ni qayerga qo'yding? Uzr, biz B javobni olar ekanmiz, qolgan tushmas ekan. B javobni olar ekanmiz. Chunki bu ham otlashgan, nikin ma'nosini beradi. Mana, bu yerda agar bu shlyapa o'g'il bola nisbatan 12 bo'lsa, endi qiz bola nisbatan beryapti, sen 12 ni qayerga qo'yding degan ma'noda. Boshqa variantimiz yo'q. Hamon tarjimaga qarab A ni olyapdim, lekin A da yo'qs, oxirida S yetishmayapti, shuning uchun ham lekin B javobdagi Ben bana bir hizge kubit var bir mabman içinden çıkıp da hizden otlaşkan olmuş sablanadı yani 12. İki alası ham nike nike. Demek yani bu yerde kesim kedi yaptı. Kesimde aldım biraz kişilik olmuş gerek. Men sen o bir sözler hamması borakken. Demek bu past simple de manım için. Çünkü birden past simple belirgenekken. Demek he reads a book and yani kesim kitap yani egalligi kişilik olmoş gerek men sen biz ular. Ha bu yerda kişilik olmoşu bitta bir javobda bor ekan. Men bu kitobni o'qidim va u deyapti. He took it to va u kutubxonaga olib bordi. Birdan bir javob B to'g'ri keladi. Chunki qarang. Demak, kesim kelgandan keyin kesimni oldim bilasiz kishilik olmoshi kerak. Ya'ni men, sen, u, biz, siz, ular, I, you, we, they, he, she, it lar tushish kerak. Boshqasida esa mana bu yerda me bor, her bor, her bor, yana them bor tushmaydi. Birinchisiga tushgani bilan ikkinchisiga tushmaydi. The work done by by'dan keyin men aytdim, har qanday prelogdan keyin to'ldirguvchi olmosh qo'yildi deganim objective pronouns qo'yish kerak. Bu yerda esa bor yo'g'i you bor ekan. The work done by you is very important. Siz tomoningizdan qilingan ish juda ham muhim. Boshqasi qolgan hammasi bu yerda kishilik olmoshi, men sen. Bu yerda to'ldiruvchi olmosh kerak. Keyingisi 11-chi savol. Why is Izdan keyin bilasiz he she it kelish kerak, to'g'rimi? Sitting is nega u qorong'ida o'tiribdi? Is bilasiz shit, he she tortadi, it tortadi. Birdan bir javob she bo'ladi. Bu boshqa variantimiz yo'q. 12-chi savol. What has an? Demak, Anna'da nima bor desa agar, demak, she has a very nice cat. Demak, to'g'ri javob unda bor, she bo'ladi. Unda ajoyib bir mushuk bor. 13. Bitta will you bo'lish kerak. Will you please give me your pen? Demak, ruchka, ruchkasini so'rayapti. Ruchkangizni berib tura olasizmi, iltimos degan ma'noda. 14. Mr. Watson said that the mystery was over. Demak, mana bu katta harf bilan yozilgan so'zlarni biz olmoshni almashtirishimiz kerak. Mr. Watson bu he bo'ladi, bu erkak kishi, to'g'rimi? The mystery bu narsa, it bo'ladi. He bilan it mana. Yetim bo'lib bu gapni boshida ega bo'lib kelyapti, shuning uchun ham he bilan it olamiz. Hop, bad news has wings. Demak, yomon xabarni qanoti bo'ladi deyapti. Bad news bu. Endi muammo bor. Bu yerda news ko'pchilik ko'plik deb olib, ularni o'rniga ko'proq zay qo'yadi, lekin bu birlik hisoblanadi, chunki sanalmaydigan ot, shuning uchun ham biz A javobni olamiz. To'g'ri javob. Demak, yangilik bu narsa, bu itga teng turadi, u sanalmaydi. I have a cat. I have a cat. Demak, it's very nice. Bo'ladi, to'g'ri javob it bo'ladi. Bilasiz, jonsiz hayvonga kiradi. Shuning uchun it bilan beramiz uni. How many children have the Taylors? Tikuvchilardan nechta farzandi bor, deyapti. Demak, Taylors bu familiya, zo'r tikuvchilar deyman. Bu the artikel bilan kelyapti. Shuning uchun bu oila ko'plikda jamlab ko'rsatilsa, bilasiz, the bilan keladi. Demak, Taylorlar oilasi, the bilan almashtiramiz. 18-ci savolimiz. Demak, didn't take our children. Demak, bu yerda kesim kelyapti. O'shaning uchun gapni boshiga ega sifatida aytdim men, faqat kishilik olmoshi. Men, sen, u, biz, siz, ular. D javobda bor ekan. Yana B javobda bor, bo'ldi. B bilan D da bor ekan. Misol uchun, we didn't take our children to the park as they were at school. Ular maktabda bo'lgan. Bu yerda ham kesim bor ekan, shuning uchun bu yerda ham, demak, kishilik olmoshi, to'g'ri javob B. Ular maktabda bo'lganlar uchun biz bolalarni parkka olib bormadik degan ma'noda beriladi. What makes the satellite rush around the earth at such as a great speed? Deyapti. Demak, sun'iy yo'ldoshni nima shoshirtiradi? Demak, bu yerda it bilan keyin nimani? Sun'iy yo'ldoshni, ya'ni uni. Bu ot bo'lgani uchun, jonsiz buyum bo'lgani uchun it bilan almashtiramiz uni.
Keyingisi 20-nji savol. The house is almost, demek bu yerda ot turibdi, noun turibdi. Demek nounni oldim, bilasiz, egalik olmoqchi, possessive pronouns kelish kerak. Mening, sening, uning. A de ham bor ekan, C de ham, E de ham bor ekan, D de ham, lekin B dagi to'g'ri kelmaydi, chunki ours'dan keyin ot kelmaydi, bilasiz. Chiqarib tashlaymiz. Demek your my yoki our bittasini qo'yib tarjima qilamiz. Malikaning our house is almost the same as yana bu yerda ham qo'shnilarning uyi bo'lgandan keyin bu yerda kimning qo'shnilari? Bu yerda yana egalik olmoqchi kerak. Ning ma'nosini beruvchi. Demak, A javob our chiqib ketdi, chiqib ketdi, chiqib ketdi. Birdan bir javob D javob qolyapti. Qarang, bu yerda ham our kelishi kerak. Bizning uyimiz deyarli bir xil qo'shnilarimizning uyi bilan. Qo'shnilarimizning uyi bilan. Ular the only difference yagona farqi deyapti ko'rinishida va ular that ular bizniki kulrang va ularniki oq rangda, to'g'ri javob D bo'ladi. Endi kesim kelyapti, o'shaning uchun bu yerda niki ma'nosida D javob beriladi. Ularni bunaqa testlarni topayotgan paytda iloji bo'lsa tarjimaga yaxshilab qaranglar va qoidaga e'tibor beringlar. Misol uchun men aytayapman, ot turib demak egalik olmoqchi. Yoki misol uchun sraz kesim kelyapti, yoki bu yerda kishilik yoki niki olmoqchilarni qo'yish kerak bo'ladi. Xo'p, demak 21-chi savolimiz. Yana ot turibdi. Ning xonadoshi bo'lish kerak. My yoki her, his, hammasi to'g'ri tushar ekan. Demak, xonadoshi va yana kimdadir. Ana endi bu yerda kesim have to share. Bu yerda kesim bor, ko'ryapsiz. Kesimni oldin kishilik olmoqchi kerak, to'g'rimi? Bu yerda demak, mana bunga tushib turibdi. Chunki qolganda hammasida me, hers, her, me bor. Bu yerda esa I bor. Demak, mening xonadoshim va men demak bir javonni podelitsiya, ya'ni birga ishlashimiz to'g'ri keladi. Demak, mana bu yerda endi tushyapti. She keeps her books on the top two shelves and I keep mine, menikini o'zimnikini demak yuqori qavatda saqlayman. To'g'ri javob C bo'ldi. C bo'ladi. Xo'p, keyingisi. Later Dickens described his childhood in some of his. Bu yerda biroz chalg'itibdi. Dickensni ko'pchilik ko'plik deb o'ylab, ular zaif bilan almashtirishi mumkin, lekin bu Charles Dickens bir kishi haqida gap ketyapti, chunki nega bir kishi deyapman, mana bu yerda his turibdi. Ko'ryapsizmi? Agar ko'pchilik bo'lganda edi, bu zayr bo'lardi. Demak, bu Dickens bo'lgandan keyin he bo'ladi, to'g'rimi? He bo'ladi. O'zining bolaligini bu demak it bo'ladi. Bu narsa bu. O'shaning uchun i javobni olamiz. Demak, keyinroq Dickens tasvirladi o'zining bolaligini ba'zi mashhur novellarida, romanlarida. Of course, I egadan keyin bilasiz, mening o'zim degan ma'noda myself egalik olmoqchi qo'ying degandim, chunki bu egaga berilgan ma'noni keyin kuchaytirib beradi. Albatta, shaxsan men o'zim deyapti. Bir paytlar boy bo'lganman degan ma'noda myself beriladi. Egadan keyin sirasi o'zlik, ya'ni reflexive pronouns kelish kerak. I enjoy the music but I didn't like the play itself bo'ladi bu yerda, chunki menga musiqa yoqdi, ammo menga pesani o'zi yoqmadi degan ma'noda beriladi. Pesaga nisbatan beriladigan narsa D javob. I always enjoy myself. Enjoy bilan odatda gapni boshida qanaqa ega turgan bo'lsa, o'shanga qarab o'zlik olmoqchi qo'yiladi. Enjoy oneself degan ibora bor, ya'ni zavq olmoq deganim. Gapni boshida ega qarab, I'ga qarab myself berasiz. You know, Mary bought o'ziga sotib oldi. Mary bu qiz bo'ladi, o'shaning uchun herself bo'ladi. O'ziga yangi ko'ylak sotib oldi deyapti. E javob. 27. Let's boys clean the room themselves. Boys. Bolalar o'zlari xonalarini tozalasin deyapti. Bu yerda themselves bo'ladi, chunki boys ko'plikda. Keyingisi. We should help everyone as much as possible because we often need help. Buni qayerda ko'rganman. Demak, biz hammaga yordam berishimiz kerak, iloji boricha ko'proq. Chunki biz o'zimizga ham tez yordam kerak bo'ladi. Demak, we bo'lgani uchun o'zimizga ours bo'ladi. Bizni o'zimizga ham tez yordam kerak bo'lib turadi degani. Did you all do the grammar exercise? Demak, yourself bo'ladi. Demak, uyga vazifani o'zingiz qildingizmi degan ma'noda. Demak, to'g'ri javob B. Keyingisi. What does he will sit in the room to keep himself warm. Demak, himself mana a javob, chunki gap bosh key bilan boshlanyapti. U o'zini isitish uchun deyapti, xonada o'tirdi degan ma'noda. I looked at myself in the mirror. Demak, ko'zguda, zerkalda, demak, o'zimga qaradim. Myself. Dorothy was happy when she found herself in a magic country. Dorothy o'zini juda baxtli his qildi qachonki o'zini sehrli mamlakatda ko'rganida. O'zini ko'rganida shiga qarab demak herself olamiz. They always went to places. Demak bu yerda relative clause bor ekan.
Demek bu yerde places, joylar bulgan için biz burada where olamız. Odatda demek ular her doim borishardi shunaqa joylarga qayerdaki ular tarixiy haykallarni ko'radigan joylarga borishardi. Joyga place ga qarab where olinadi ko'pincha. Yana kim shu yerda? Who else? Else degan so'z bor. Yana deyiladi. Who else is here? Yana kim shu yerda? Chunki shu yerga qarab berilyapti. Which is bo'lsa yana qaysi biri deyiladi. Who else? Yana kimni degan ma'no. Bu yana degan ma'noni beradi bu. I wonder demek man her doim qiziqaman demek her sisters demek uning opasining o'g'illari o'xshaydi degandan keyin kimga o'xshaydi degan ma'noda berilar ekan. Man har doim qiziqaman uning singlisining bolasi kimga o'xshashini bo'lgandan keyin who her sister boys look like kimga o'xshaydi mana. Chunki look like ga qarab beriladi. Demak, o'xshamoq bo'lgandan keyin bu ga o'xshamoq, kimga o'xshamoq, odamga o'xshagani uchun. I like this book. Demek bu kitap bu gerçi related clauses which I have read recently. Yakında okuyan kitabımı yoktur kaldım. Demek bu yerde which buladı çünkü kitap bu narsa bu. The man bu adam bu gerçi who buladı. The man works at this table is my friend. Demek bana bu stolda oturup işlediğin adam demek benim ortağım degen adı veriliyordu. Çünkü men adam bu gerçi who veriladı. Chapter did you like best? Demek bir yerde kayısı bölüm sanki kubra yoktu deseyle demek which chapter deyiladı. Demek bir yerde 5-6 da bob var. Uşa boblardan kayısı biri. Cook was an English explorer. Demek bir adam hakkında gap gidi yaptı. Who made boladı. Demek kim ki 3'te sayıqatın amalı başarıgan English tatbikatçısı deyiladı. 40 bin savol. You shouldn't live with a man. Yani men adam hakkında gap gidi yaptı. Who doesn't love you buluş gerek. Sizin sevmediğin adam bile yaşayışınız gerek emez. Bir yerde relative clause iloji bo'lsa o'sha nuqtalardan oldin turgan so'zga qarayli. Odam bo'lsa who, whose, whom, narsabsiz, that, which'ga qarab olasizlar. Va bu haqda hali video dars beraman, chunki bu mavzuga hali kelmagandim. Demak, 41-chi savolimiz you must find somebody, demak, yani odam who can help you, sizga yordam bera oladigan biror kishini topishingiz kerak deyapti. To'g'ri javob whom, demak, who could tell, demak, kim ayta oladi? Demek bu yerde demek tercüme kılamız. Kim ayta oladı? Demek onun oğlunun ahvalı kanday ikenliğine kanday bugün kim bu yerde? Adetta what veriladı. Tercüme yakarab adetta. Ha, 43. Here the books. Bana kitaplar deyaptı. Demek kaysi biri saniki bugün kim? Which is yours buladı. Demek kitabı da gelip gidiyordu. O da hakkı değmez. Keyingisi when they saw a policeman they stopped in the middle of the street. Qachon bir politsiyachini ko'rganida ular ko'chaning o'rtasida to'xtashdi bo'lgandan keyin demak politsiyachini qarang bu yerda endi kimni uni bu siz faqat to'g'ri politsiyachi erkak kishi nimaga hi qo'ymaymiz degan ma'noda aytishingiz mumkin lekin muammo shundaki bu gapni qaysi qismda kelganiga qarab qo'yasiz tarjima qilasiz misol uchun biz politsiyachini ko'rganimizda kimni ko'rganimizda kimni uni demak him bo'ladi ko'chaning o'rtasida bo'lsa bu o'zida it bo'ladi agar politsiyachi gapni boshida subjekt bo'lib kelganda biz unda hi olsak bo'lardi lekin bu to'ldiruvchi bo'lib kelyapti objekt bo'lib kelyapti kesimdan keyin o'shaning uchun uni degan ma'noda him olamiz. He didn't take my clothes with him. He'ga qarab him. Aytmaydim predlog bilan to'ldiruvchi objektiv almashtir kesin dedim. Iloji bo'lsa. U o'zi bilan kiyim ko'p kiyimlar olmabdi deyapti. On what days do you have English lessons? Demak, qaysi kunlari ingliz tili darsing bor desa, we have demak, we have them English lessons. Demak, ular bizda bor seshanba kunlari, chorshanba va juma kunlari deyapti. Bu yerda them. We have them. Demek to'ldiruvchi bo'lib keladi. Chunki kesimdan keyin objective pronouns kelish kerak. Nick knows English well. Ask him to help you. Demek undan so'ra bo'lgandan keyin undan so'ra him bilan beriladi. Demek to'ldiruvchi vazifasi. He wanted. U xohladi. Bu yerda to'ldiruvchi kerak bizda. Ya'ni objective pronouns. Demek to ring. Yo'q, u demak sendan xohlabdi. Chunki ringdan keyin yana to'ldiruvchi kerak. Mana bu javobni olamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Demak, u sendan xohladi, unga telefon qilishingni bo'ladi. Boshqa variant tushmaydi bu yerda. I can't find all the books you asked me for. I put those I found on your desk. Demak, sen so'ragan kitoblarning hammasini topa olmadim. Demak, bu yerda
Ha, o'zim topganlarimni stolning ustiga qo'ydim deyapti. Demak, bu yerda topganlarimni, o'shalarni degan ma'noda zovus beriladi. Leave the children alone, bolalarni o'z holiga qo'y. Bolalarni, kimlarni, ularni. Demak, they bilan, them bilan tugaydi bu. Demak, bularni almashtirsa ham bo'ladi. I have a father, a mother, a grandma, grandfather, three brothers and two sisters. Deyapti, demak, bu yerda hop, bu mening oilam bo'lgandan keyin bitta oila ma'nosida bizda odatda this is my family deyiladi bo'ldi. Zos ko'plik berish shart emas, chunki family odatda birlikda yuradi. Ishonchli bu ism bu hammasini jamlab bu mening oilam degan ma'noda aytilyapti. It is bo'lishi mumkin edi, lekin bu yerda itdan keyin apostrof bo'lishi kerak, bu degan ma'noda bo'lishi kerak. Bu uning degan tarjima so'z. Hop, bu kimning chang'ilari degan ma'noda, bu sening chang'ilaringmi? Chang'ilar ko'plik deb berilyapti. Shuning uchun ham so'roq gap, demak, are oldinga o'tadi. Are this your skis? Z birlikda oldiga are chiqmaydi. Skis ko'plikda is ham bo'lmaydi. Gap so'roq gap, are oldinga o'tish kerak buning uchun. Doğru cevap burada mutlaka qoladi. Demek she would like to'ldiruvchi kerak kesimdan keyin she would like us bo'ladi, boshqasi tushmaydi. Demek o bizni sport bilan shug'ullanishimizni xohlayapti degan ma'noda beriladi. Keyingisi father watched him crossing the street. Demak, bu yerda yana kesimdan keyin bizga to'liq objektiv pronouns kerak. Aytgandim, objektiv pronounslar uchinchi o'rinda to'ldiruvchi bo'lib keladi degandim. Demak, otasi uni ko'chani kesib o'tayotganini kuzatdi deyapti. They all ran out of the hotel except bu prilog bilan prilogdan keyin bu yerda to'ldiruvchi almashish kelishi kerak. Hozir ko'ramiz. Bu yerda biroz boshqa tarjima ekan. Bir kishidan boshqa hammasi yugurib chiqdi bo'lishi kerak ekan, boshqasi tushmaydi. Demak, D javob bo'ladi. Bir kishidan boshqa hammasi yugurib chiqdi. Do you see? Demek bu siz ko'plikda, doğru mu? A cevap çıkıp gitmedi, B cevap çıkıp gitmedi. Zem tolurcu da noun'dan aldın, zem kelimeydi. Zer bugün de maylıydı. Do you see those bushes on the other side of the river? O, daryoning narigi tomonidagi, o, ana bu butalarını ko'ryapsanmi degan ma'noda beriladi. O, ana bu uzoqda bo'lgan uchun those bilan beriladi. 57-chi savol. Demak this that bo'lmaydi, shuning uchun chiqib ketadi. Demak these are pencils and those are pants. Ha, biz C javob olamiz chunki ko'plikda berilyapti. Mana bular ruchkalar, ho ana mana bular qalamlar, ho ana bular ruchkalar degan ma'noda. Endi ikkalasi ham zo so'z bo'lishi mumkin chunki qarang, ho ana bu ruchkalar va ho ana bu qalamlar deyilmaydi. O'shaning uchun mana bular qalamlar, ho ana bular ruchkalar deb aytiladi ko'pincha. Mantiqqa to'g'ri keladi, tarjimaga to'g'ri keladi. Ikkalasi ham zo so'z bo'lsa, ho ana bular ruchkalar, ho ana bular qalamlar deyish bu biroz g'alatiroq. Uzoqdagi narsa ko'rsatilmaydi. Birinchi oldindagi, keyin uzoqdagi narsa ko'rsatiladi. Take it from prilogdagi to'ldiruvchi him bo'lishi mumkin and give it to me. Mana bu javob to'g'ri tushadi. Undan olib qo'y va menga ber degan ma'noda berilyapti. 59. He put the map before, ya'ni prilog. Before him. Prilog bilan to'ldiruvchi. Demak, xaritani uni oldiga qo'y deyapti. I need a TV set. Menga televizor kerak. Why don't you buy one? Nega bitta olmasin? Nega one degan olmasham bor? Bitta olsang, o'shandan bitta sotib olsang nima qiladi degan ma'noda beriladi ba'zan. Yana o'sha TV setni takrorlamaslik uchun o'rniga ko'proq one almashlar ishlatiladi. It was clear they loved. Ular bir-birini sevgani aniq edi. It was clear they loved each other. Ko'pincha each other beriladi bir-birini degan ma'noda. Xo'p, endi one another ham bir-biri degan ma'noni beradi. Bundan ham xabaringiz bor, lekin yana bitta qoida bor. Ko'proq each other ikki kishiga nisbatan beriladigan narsa. Agar ko'proq bo'lsa, odatda one another beriladi. Bu endi biroz qiyinroq grammatika. But now we are both happy and we love each other. Mana bu yerda. Ammo hozir hammamiz ikkalamiz baxtlimiz va bir-birimizni sevamiz debdi. Michael can only guess. Michael faqatgina demak taxmin qilishi mumkin. Qarang, bu yerda think sochin hini qo'ya olmaymiz chunki hintdagi thinks bo'lish kerak. Chiqib ketadi a bilan i. Demak, kesim me bilan our'dan oldin keyin kelmaydi, bilasiz. Birdan bir javob d qolyapti. Gapning boshi demak ega vazifasini bajarib I kelyapti. Michael faqatgina taxmin qilishi mumkin men nima haqida o'ylayotganimni. To'g'ri javob D bo'ladi. Keyingisi 64-savol. Demak,
daughter? Demek who is your daughter bu sefer? Demek kızınız kim bu işle diye manada. Hop. Demek o İngiliz okuduysa bugün ne kadar da şey bilen birladım. Alikum ona cevap bizde adı yok eken. Şimdi burada what bilen derse eğer what is your daughter? Doğru kastını bildirir mümkün. Lekin what does she do? Diye yaxşı olab olardı. Mali başka variantımız yok eken. Kızıngiz kim? Lekin nima degen manada what bilen berilib. O İngiliz okuduysa degen manada cevap qaytarılıyor. Şey. He was very angry because he couldn't find the report anywhere. Juda jahl chiqqandi chunki dokladni hech qayerdan topolmadi. Inkor gapdi oxirida anyway. Demak bu yerda which of you ikkalangizdan qaysi biringiz degan ma'noda which beriladi. Qaysi biringiz penni chala olasiz degan ma'noda. 67. There is a man, demak who saw in the park the other day. There is a man we saw. Bo'ladi. There is a man. Hop. Demek bu yerde ham related clause. İkide karışmasın. Doğru cevap A bo'ladi çünkü whom'dan keyin ega va kesim keladi. Bu o'sha odam kimniki biz parkda ko'rgan bir necha kun oldin deyapti. The other day degan a few days ago deydi. Whom'dan keyin ega va kesim keladi. Who bo'lsa agar sirasi kesimni o'zi keladi. Buni related clause qoidasida aytaman. Come at any time. Demek any bo'ladi. Любой vaqt kelaver deyiladi. That is convenient to you. To'g'ri javob. Time bo'lsa-yu ko'proq that bilan beriladi, when berilmaydi. Ko'pincha. Hop, at last we have found our book, but where is mine? Hop, mayli, bu yo'q bo'lishi mumkin. Hozir ko'ramiz, tarjima qilamiz. Va nihoyat biz o'zimizning kitobni topdik, ammo where is yours bo'lar ekan, seniki qani? Chunki o'zimiznikini topganimizdan keyin unda endi faqat seniki qolyapti. Endi o'zimiznikini topdik, meniki qani deyilmaydi, chunki o'sha o'zimiznikining ichiga men ham kirib ketaman o'sha yerda. Xo'p, demak, birinchisiga egalik olmoq kerak, uzr, kishilik olmoq kerak. Men seni o'bizsizlar, bu yerda hammasi kishilik olmoq ekan. Demak, uchratdik uni ko'chada va u aytdiki menga, xo'p, bu vaqtda hammasi aytib berdi. U aytdi, xo'p, chiqarib tashlaymiz, keling. Xo'p, B javob chiqib ketdi. Chunki mana bu yerga egalik to'ldiruvchi olmoq kerak bo'ladi. Ham qolgan hammasida bor ekan. Xo'p, u uchratdi ularni yo'q. Ular uchratdi uni. Sal o'xshamayapti. Demak, qiz bola nisbatan bo'lsak, she met her. U qiz bolani uchratdi va u aytdiki, yo'q, bu yerda she qiz bolani uchratdi, ya'ni o'g'il bola aytmaydi va ularga ham to'g'ri tushmaydi. Xo'p, u mana bu yerga kishilik olmoqchi kerak. Men seni o'bizsizlar. Demak, bu yerda zem chiqib ketdi. Xo'p, balki mana bu to'g'ri tushar. He u uchratdi ularni va u aytib berdi, yo'q, she ham tushmayapti. Mana bu tushishi mumkin. Ular uchratdi uni va u mana shu o'sha uchratgan odam aytib berdi menga bu haqda hammasini. Birozgina nimagadir mazmuni chiqmayapti. Xo'p. Ular uchratdi uni va u aytdi ularga. Mana bu tushar ekan, mana. Ular uchratdi uni, ular uchratdi uni va u aytdi ularga hammasini. To'g'ri javob C bo'ladi. Boshqasi to'g'ri kelmaydi. Keyingisi. I have brought the max some books bo'ladi, oddiy pozitiv gapdi. Siz uchun biroz kitob olib keldim deyiladi. Demak, want bo'lyapti. Demak, she hech tushmaydi. They yoki I bo'lishi mumkin. Men xohlayman some bo'ladi, matches. Have you got any? To'g'ri javob B bo'ldi. Demak, menga biroz gugurt kerak, senda bormi degan ma'noda beriladi. Birinchi so'roqga bo'lguncha oxirida any tushadi, bilasiz. The word Germans was demak, nemislar degan so'z shunaqa bir narsa ediki, was to be frightened at. Demak, nemislar degan so'z shunaqa bir narsa ediki, qaysi huquqda degan something olar ekanmiz adashmasam. Keyingisi, why didn't you ask inkor gap anybody yoki anyone to help you bo'ladi mana. Siz o'zingiz sizga yordam berish uchun nimaga biror kishidan yordam so'ramadingiz, hech kimdan yordam so'ramadingiz deganda beriladi, boshqa tushmaydi. They broke into little groups deyapti, kichkina guruhlarga bo'lindi. Va har birida bordi o'zining wonderful story to tell. Har birining o'zining agir anovsi bor edi. Nima deydilar, hikoyasi bor, o'shuncha it tushadi. Va har bir egaydi o'z hikoyasiga.
Xo'p, every bo'lsa hammasi bo'lib qoladi, ko'proq each tushadi, chunki each bilan every farqi shundaki, each har biri bilan bitta bitta hisob kitob qiladi deganim. Every hammasini jamlaydi. Bu yerda har birida bittadan bor edi. Those seats are not. U joylar, misol uchun, emas, ular demak bizniki. Bu joylar ularniki emas, ular bizniki bo'lsa, demak, to'g'ri javob A bo'ladi. Qolgan tushmas ekan. Kate is a very nice girl and I like her bo'ladi. For her kindness bo'ladi. Ikkalasin her bo'lish kerak mana. Kate ajoyib qiz va men uni yoqtiraman uning mehribonligi uchun. Uni degan so'z ham, uning degan so'z ham jinsga rot uchun bir xil bilasiz. Keyingisi here are endi bilmadim kimniki bo'lsa. Shoes, these aren't demak egalgan niki kerak. Mine, they are yours. Xo'p, demak bu yerda aytayapti. Demak, ikki kishining dialogi bu. Mana kelyapti, mana seni tuflilaring desa, bunisi aytayaptiki, ular meniki emas, ular seniki. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. Xo'p. What do you like best? Yo, who do you like? Chunki yo master yoki faz, kimni ko'proq yoqtirasan? Oynimi yoki endadayni degan ma'noda B beriladi. Demak, bu yerda kishilik olmoq kerak. Demak, she mayli qo'yib beraylik yoki he thought. Demak, bu yerda yana kishilik olmoqchi. She thought she could read the story herself. Hikoyani o'zi o'qiy oladi deb o'ylagandi. Chunki bu yoqqa ham she tushadi, bu yoqqa she bo'lgandan keyin. Kesim. Kelyapti shuncha kesimdan oldin kishilik olmoqchi kerak. Demak, maps'dan oldim bizga egalik olmoqchi kerak. Shuning uchun yours'lar chiqib ketadi, you ham chiqib ketadi, hers ham chiqib ketadi. Demak, mana bitta birdama javob, mana B qolyapti. Demak, bular sening xaritalaring va ular esa bizniki. Ours oxirida tushadi mana. Xo'p, menimcha borishi bo'lsa kerak, e'tiborlaring uchun rahmat.